Avvalo Forest School maktabini tanlaganimga sabab, bu yerda 20 yillik tajribaga ega bo'lgan pedagoglarimiz ishlashadi. Mardonani yutug'ini, uni qobiliyatini anglashga yordam berdi. Undan tashqari, o'qishlarida, qiziqishida katta ijobiy o'zgarishlar bo'ldi. Va o'ylaymanki, har bir ota onani birinchi mas'uliyati bu o'z farzandi uchun yaxshi, o'z ishini ustasi bo'lgan ustozni topib berish hisoblanadi. Shuningdek, bu maktabda avvalo ta'lim bilan tarbiya hamisha uyg'un ketadi, shunga katta e'tibor berishgan. Сама программа подается в игровой форме, очень мотивирует игры в английском языке. Farzandimni shu yerga berishimdan man mamnunman, chunki bu yerda bilim, o'sha o'qitish standartlari, shaxmat, o'sha sport to'garaklari, boshqasi, hamma bir joyda, hammasini shu bir joyda jamlangani biz uchun ancha qulayliklarni keltirib. Bu yerdagi o'quvchilarni o'qituvchilari kutib olishi, birga badan tarbiya qilishlari, hammasi farzandlarimizni ruhiy holatiga ta'sir qiladi. Bu esa o'z navbatida bolalarimizga kelajagimizga ham katta ahamiyatga ega. Forest School maktabiga farzandingizni berishingiz bu sizni hayotdagi yutug'ingiz desam, adashmagan bo'laman.